Martaga necha marta aytdim shu bolaga qo'shilma deb. Ko'zi yoqmaydi buning menga. Bor uka, menga qo'shilmagan. Dadang ko'zim yoqmas ekan, a? Talg'ir nima sigaret chekyapsiz? Miyani tinchlantiradi, stressdan xoli qiladi. Mana bitta chekib bering. Jinimsan, dadangning gap eshitib o'laymi? To'g'ri lekin. Agar bitta cheksa hech narsa qilmaydi. Bitta chekaymi? Dadang necha yosh? 70 ga kirdilar. Ha, oz qolibdi. Sari sigaret chekadigan bo'lib qolding, ha? Men buni cho'ntagingdan topib oldim. Agar yana shu Talg'irga qo'shilganini ko'rsam, tiqib olaman men buni. Tushundingmi? Talg'ir nima o'ynayapsan? Bezbet degan o'yin. Futbol komandalarga pul tikasan, yutsa normal soqqa ishlab olasan. Давай mana o'ynayman. Qo'y, shuni o'rgatmay sanga. Yana dadang orqangga cho'p tiqmasin. To'g'ri aytasan, cho'p tiqadi lekin. To'xta. Qaysi komandasan? Real Madrid? Как раз mana bugun Real o'ynaydi. 100 ming tiksang 400 ming ishlab olasan. Seriz. Puling bormi? Alo dada. Cho'ntagingizdagi pulni olib bezbetga tikuvdim, tutqizib qo'ydim. Qanday ko'rmi seni? Bosh olib chiqib ketyapman endi. Qaydasan sen? Yana Talg'irga qo'shildingmi? O'zi mani hech kimga keragim yo'q, bu uyda ortiqchaman. Talg'irjon bolam, iltimos qilaman sendan. Shu o'g'limdan uzoqroq yur. Otaxon, nahot kerakmi o'g'lingiz menga, ha? Xudoga shukur o'zim bizneslarim bor. O'g'lingizdan boshqa ishim yo'q mani. Nima biznesing bor sani? Katta biznesim bor, narsa sotaman. Qarang otaxon, man Umar. Tagimga ikkita odam olaman. Bu tagimdagi yana odam oladi tagiga. Tagimiz gullab yashnasa, biznes shuncha zo'r bo'ladi. Piramidami bu? Yo'q, bu archa. Gullab yashna archa degan biznes. Dada, tagiga qo'shilaylik. Zo'r bo'lib ketamiz. Agar qo'shilaman desanglar, bittada zo'r bo'lib ketasizlar. Yana o'zinglar bilasizlar, o'ylab ko'ringlar. Nerbatlar. Sen qilding hammasini. Tagiga qo'shilaylik bo'yimiz deb sen qilding. Man qilmadim dada. Kim qiladi? Talg'ir qildi-ku. Talg'irga qo'shilsang, qorasi yuqadi. Kim tagimga qo'shiladi, zo'r biznes bor.